Amerika prezidenti Donald Trump Uyg'ur qizining masalasini tanishdi. Donald Trump Uyg'urlarning haq-huquqlarini qo'g'daganligi uchun Xitoy tarafidan muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan Uyg'ur iqtisodshunos professor İlham To'xtaning qizi Javhar İlhamni ishxonasida qabul qildi va suhbatlashdi. He has been in jail for 5 years and we don't know how long he will still be in there. Do you have any communication with him? I haven't heard about him since 2017 because Xitoylar Pokistonda o'linish to'ri qurish orqali Xitoyga ep borgan pokistonlik qizlarni fohishlikka majburlaganligi, qarshilik qilgan qizlarni organ atkazchilariga sotganligi o'tirg'i chiqdi. Uyg'ur jurnalist Mirkamil Qashqarning ma'lumotlariga asoslanganda, bu oyda Pokistonda Xitoy komitetining qo'llashiga erishib kelayotgan Xitoylar bilan o'linish to'riga chetishlik 30 Xitoy qo'lga ilingan va bu guruhga yordam qilgan 5 nafar pokistonlikmi qo'lga tushgan. Yaqinqi bir necha oyda Xitoyga elib berilgandan keyin fohishlikka majburlangan yoki organ atkazchilariga setilgan pokistonlik qizdan oz deganda 100 nafari aniqlangan bo'lsa-mu, lekin Pokiston Ichki ishlar ministrligi va Tashqi ishlar ministrligi bu qizlarni qaytarib kelish haqida bir tadbir qo'llanmagan. Eron Tashqi ishlar ministri Javdat Zarif Amerika prezidenti Donald Trumpning Hormuz bo'g'izida bir odamsiz aeroplanni etib tushirdik degan so'zlariga qarata, bugun bizning odamsiz aeroplan yo'qotganligimizga doir bir ma'lumot yo'q dedi. Zarif Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bosh kotibi Guterres bilan ko'rishishdan burun Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bosh shtabida Trumpning so'zlari haqida qisqacha to'xtaldi. Bugun bizning odamsiz aeroplan yo'qotganligimizga doir bir ma'lumot yo'q dedi. Afg'onistonning janubidagi Qandahar o'lkalik saqchi idorasiga bomba qachilangan avtomobil bilan qilingan hujumda 11 kishi o'ldi. Qandahar valisining bayonotchisi Ahmadi muxbirlarni kutib olish yig'inida hujumchilardan birining saqchi idorasi darvozasida bombani portlatganligini, boshqalarning bo'lsa amonlik xodimlari bilan to'qinishganligini bildirdi. Rossiya muavin bosh ministri Borisov Rossiyaning Turkiyaga 2019 yilning oxirigacha S-400 havo mudofaa sistemasining barliq parchalarini yetkazib bo'lganligini bildirdi. Borisov Moskvaning qoidaga uyg'un holda har bir parchani vaqtida topshirib berganligini aytdi. U bayonotida Turk mutaxassislarining tarbiyalanishini o'z ichiga olgan holda to'xtamning ijro qilinishi bu yil qat'iy tamomlandi dedi.